O'zbek ayollar sportiga doir haftaning eng muhim xabarlar dayjesti bilan tanishtiramiz. Dayjestni muhim xabar bilan boshlaymiz. Ayollar boksida Parij 2024 olimpiadasi yo'llamalari soni bittaga ko'paydi. Xo'sh, qanday deysizmi? O'zbekiston Havaskor boks federatsiyasi xabarlariga ko'ra, O'zbekiston ayollar terma jamoasi a'zosi Sitora Turdibekova ham Parij 2024 yozgi olimpiya o'yinlari qatnashchilari qatoriga qo'shildi. Musobaqa tashkiliy qo'mitasi Turdibekovaning Hanchjou 2022 Osiyo o'yinlaridagi ishtiroki orqali Parij 2024 qatnashchilari qatoriga kirganini rasman tasdiqladi. Boks Rossiyaning Xabarovsk shahrida o'tkazilgan Karatkov xotira turniri yakuniga yetdi. Final bahsida 16 nafar charm qo'rqoq ustalarimiz oltin medal uchun ringga ko'tarilishdi. Yakunda 7 oltin va 9 ta kumush medalini jamg'arib, umumjamoa hisobida 1-chi o'rinni egalladi. Qizlar orasida oltin medal 2022 yilgi jahon chempionati sovrindori Aziza Yakubovaga nasib etdi. Qolgan 3 nafar vakilimiz Robiyaxon Baxtiyorova, Dilfuza Bekova, Aziza Dayirbekova kumush medallarga ega chiqishdi. Yengil atletika. Toshkentda o'tkazilgan yengil atletika bo'yicha Markaziy Osiyo ochiq chempionati vakillarimiz uchun muvaffaqiyatli kechdi. Unda sportchilarimiz 18 ta oltin, 28 ta kumush va 23 ta bronza medallarini jamg'arib, umumjamoa hisobida 1-chi o'rinni egallashdi. Yelena Silyamiyeva bosqon uloqtirish yo'nalishida 70.74 natija ko'rsatib, mamlakat rekordini yangilashga erishdi. Sharifa Davronova, Nargiza Qo'chqorova, Sabohat Samirjonova kabi atletlarimiz o'z dasturlarida shohsupaning eng yuqori pog'onasidan joy olishdi. Taekwondo hamyurtlarimiz Vietnamda bo'lib o'tgan Taekwondo WTA bo'yicha qit'a chempionatida ishtirok etishdi. Unda Feruza Sodiqova kumush medal bilan taqdirlandi. Svetlana Osipova hamda Gulsanam Alijanova bittadan bronza medallarini jamoamiz hisobiga yozdirib qo'yishdi. Stol tennisi. Afsuski, stol tennisidagi umid uchqunlari so'nib qoldi. Toshkent shahrida o'tkazilgan Parij 2024 olimpiada o'yinlariga yo'llanma beruvchi kvalifikatsion turnirda 2 nafar sportchimiz Razelina Xajayeva hamda Marhabo Magdiyeva ishtirok etdi. Yakunda tennischilarimiz 3-chi o'rin bilan guruhda qolib ketishdi.